Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hamilani kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Va assalomu alaykum hurmatli Sardor aka. Sayyod.com. Bu murojaatim to'g'ridan to'g'ri sizga yetib boradi degan umiddaman. Sizga o'xshab qalam orqasiga bekinib yoki Instagramdan sherli qilib ayollar bilan urushib ismini hattoki yozmabsiz kimga tegishliligini, lekin menga yetib keldi, bugun ko'rib qoldim yaqinda. Men sizga to'g'ridan to'g'ri ismingizni aytib video murojaat qilaman. Siz bilan anchadan beri ko'rishmagandik. O'sha kuni ko'rsatuvga bordim. Adashmasam kechadan oldin kuni Milliy TV'ga ko'rsatuvga bordim va siz bilan ko'rishib qoldik. Xullas, men sizdan xafaligimni aytdim va nima uchunligini. Yuzingizga aytdim, orqangizdan aytib o'tirmadim. Shu kungacha siz bilan adashmasam ancha yillardan beri ko'rishmadik. Kungacha. Hattoki Milliy TV'ga ishga kirganingizdan keyin ham ko'rishganimiz yo'q. Ko'rishga imkon bor edi, lekin ko'risha olmadik. Buni keyin aytib o'taman. Xullas, men xafaligimni aytdim sizga, yuzingizga aytdim. Shu kungacha siz bilan necha yil ko'rishmagan bo'lsak, biror marta ketingizdan kimgadir "Men Sardor akadan xafaman, sababi mana shunaqa, Sardor aka mana bunaqa" deb yomonlab kimidir ketidan aytmaganman sizni, ya'ni yomonlab. Buni o'zingiz ham bilasiz, eshitgan bo'lardingiz agar yomonlaganimda. Men mardligim uchun sizni yuzingizga aytdim o'ylagan narsamni va yuzingizga aytgan haqiqat gapim sizga yoqmadi. Nima uchun yoqmadi? Chunki bu haqiqat edi. Men sizga aytdimki, men sizdan xafaman Sardor aka dedim. Nimaga deb so'radingiz, o'zingiz bilmaganlikka soldingiz. Chunki men tanigan Sardor aka, necha yil oldin kichkinaligimda tanishgan Sardor aka, meni akam sifatida, akam o'rnida ko'rgan Sardor aka hozir yo'q dedim. Nimaga deb kuldingiz? Men aytdim, chunki hozirgi Sardor aka ayollarni latta putasi bilan, g'iybat bilan ish qo'ygan Sardor aka dedim. Shuning uchun men уже sizni hurmat qilmayman dedim. Siz hayron bo'ldingiz, o'zingizni jinnilikka soldingiz. Lekin men haqiqatda aytdim. Haqiqatda aytganim uchun ham menimcha sizga bu rostsa ham deyib ketdi. Ichingizda shuncha dardingiz bor ekan, nima uchun o'sha kuni meni ko'rib aytmadingiz? Men sizni Milliy TV'ga borib, sizni xonangizga kirmadim. Yoki men sizni ko'rsatuvingizga bormadim, o'tki o'zingiz keldingiz, yonimda Alisher Uzoqov ham bor edi. Yoki men sizni yoningizga bordimmi? Men siz bilan umuman ko'rishaman ham deb o'ylamadim. Siz o'zingiz keldingiz. Men bilan o'zingiz so'rashdingiz, qo'l uzatib, to'g'rimi? Siz bilan so'rashdim, odamgarchilik yuzasidan. Lekin so'rash niyatim yo'q edi. Odamgarchilik yuzasidan siz bilan so'rashdim, yonimga o'tirib oldingiz. Meni yonim, men o'tirgan divanga o'tirib oldingiz. Nima uchun? Siz mana maqola desa ham bo'ladi, shuncha yozib chiqibsiz. Men bir tiyinga qimmat ekanman, men hech kim emas ekanman, men shaxs emas ekanman. Xo'p, nima uchun yonimga keldingiz? Nima uchun qo'lingizni uzatdingiz? Nima uchun yonimga o'tirib oldingiz? Men odam emasmi-ku, to'g'rimi? Sizni aytgan gaplaringiz bo'yicha, sizni yozayotgan gaplaringiz bo'yicha men odam emas ekanman-ku. Nima uchun yonimga keldingiz? Men sizni yoningizga borganim yo'q. So'rashdingiz, qo'lingizni berib yonimga o'tirib oldingiz. Ey yo, be yo. Nima uchun? Meni hurmat qilmas ekansizmi, hech kim ekanman? Nimaga keldingiz yonimga? Yonimga kelganingiz uchun men odamman, mana nima o'ylasam odam haqida. Nima o'ylasam, nima fikr yuritsam, qanaqa xafa bo'lgan bo'lsam yuziga aytadigan odatim bor. Yuzingizga aytganim uchun ham siz bu narsani qabul qila olmadingiz. Nimaga qochib ketdingiz? Xo'p, biz siz bilan o'sha yerda gaplashdik. Alisher Uzoqov hattoki istoriya olib ham qo'ygan. Ko'rinib turibdi, siz meni yonimga o'tirib olganingiz. Nimaga ketib qoldingiz? Shuncha gaplaringiz bor ekan, shuncha haqoratlaringiz bor ekan men tomonga. Nima uchun yuzimga aytmadingiz? Men yuzingizga aytdim-ku mard bo'lib. Nima uchun qochib ketdingiz xotinlarga o'xshab? Luiza, mamnaqasan deb aytsangiz bo'lardi yuzimga. Mamitda yozgan yozib chiqargan mana satrlaringizda agar shu nomusimga tegadigan shu gaplarni o'sha kuni yuzimga aytganingizda men yuzingizga tarsak tushirardim. Yuzingizga solardim aylantirib, xafa bo'lmang. To'g'risini aytyapman. Nima uchun aytmadingiz? Erkaksiz-ku, to'g'rimi? Siz mardsiz, sizni qalamingiz o'tkir, to'g'rimi? Nima uchun aytmadingiz? Siz bu yerda meni nimalar deb tashlamagansiz? Bu yoqda kimlagadir qaysi qanaqadir aktrisalarga qiyoslabsiz meni. Meni Dilnoza Kubayeva yoki bu yerda aytib o'tgan aktrisalaringizga nima deydi, ularni qiyoslab menga premyer qilib gapirmang, tushundingizmi? Ular men uchun premyer emas. Dilnoza Kubayevaga keladigan bo'lsak, Dilnoza Kubayeva o'zi biladi menga kimligini, kim bo'lishimni va kimga nechinchi xotin bo'lib deganini biladi. Xolisingiz intervyu qilib so'rab oling. Mana
Menga ular premier emas, premier bo'ladigan insonlarni gapiring. Siz o'zingiz premier emassiz. Menga gapirishdan oldin siz o'zingiz premier emassiz. Avval pichog'i o'zingga ur, keyin sanchmasa birovga urasan deyishgan. Yana ko'p aktrisalar haqida gapirgansiz, ya'ni qiyos qilib aytgansiz. Ya'ni ular xuddi svetoyda, men qanaqadir nima deydi, balchiqdan chiqqan qizman. Menga ularni qiyoslab aytmang. Sanab o'tgan aktrisalaringiz biron bittasi. Men sizni tanigan paytim 17-18 yoshimda, siz loyihalaringizga borib yurgan paytim ular loyihalaringizga umuman kelmagan. Umuman. Siz bilasiz buni. Agar meni san'atga kirishim yoki san'atdagi o'rnim haqida gapiradigan bo'lsangiz, siz aytibsiz, tayinli bir roli yo'q debsiz. Tayinli rolim yo'qligidan siz eslasiz, agar Maryam filmini premyerasiga kelgansiz va o'zingizni sayot.com'da maqola yozib chiqargansiz. Meni ijro etgan rolimga bo'lgan fikringizni yozib chiqargansiz. Hozir arxivimda ko'tarsa chiqib keladi o'sha narsalar. O'zingizni fikringizni qoldirib, ana o'sha fikrdan keyin, ya'ni menga bo'lgan aktrisalik mahoratimga bo'lgan fikringizdan keyin biz siz bilan tanishganmiz. Nima uchun endi arzuguli tayinli roling yo'q deyapsiz? Orqangni reklama qilishdan ko'tarilgansan deyapsiz. Kim Sardor aka shou biznesi ichida shuncha odam bo'lsa, kim siz bilan Iskandar akam meni qanaqa qiyinchilik bilan ko'tarilganimni, qanaqa qiyinchilik ko'rib o'zimni peshona terim bilan shu darajaga yetib kelganimni bilasizmi? Nima uchun endi meni haqoratlayapsiz? Gapim tegib ketdimi? Gapim og'ir botdimi? Meni nomusimga tegadigan gaplar gapiribsiz. Nima uchun yuzimga aytmadingiz? Siz erkak kishisiz-ku. Ketimdan gapirib, qalamim o'tkir deysiz, ani og'zingizni to'ldirib, qalamim o'tkir, sanlar haddingdan oshib ketdilar. Haddimdan oshib nima qilaman? Haddidan oshishi mana endi ko'rasiz. Tushunarlimi? Qalamingiz o'tkir bo'lsa, o'tkir bo'lsin oxirigacha. Odamni yuziga gapirishni o'rganing. Men qo'rqmadim-u sizni yuzingizga haqiqatni aytishdan. Mart bo'lib aytdim-ku, siz ko'tara olmadingiz bu narsani. Yana siz sanab o'tadigan aktrisalaringizga keladigan bo'lsak, kimdir qo'lini tilganini, voy bu menimcha anaqa psixologik kasal, bu bilmayman qanaqa kasal deb chiqaruvdingiz, maqola yozib chiqqaningizni eslasangiz kerak. Hozir ismini aytib o'tirmayman qaysi aktrisaligini. Qo'llarini tilganini, lezva bilan tilganini yozib chiqaruvdingiz. Hozir yaxshiman ular bilan debasiz. Yozib chiqarganingizdan keyin 3 kundan keyin u postni o'chirib tashladingiz. Nima uchun? Qani qalami o'tkir sayyod. Nima uchun o'chirib tashladingiz? Hattoki o'sha birovi u turmushga chiqib bo'lganda o'sha birovi qo'lini tilganiga ham siz aralashgansiz. Sizni haqqingiz yo'q. Men birovi hayotiga aralashishga kim qo'lini tiladi, kim nima qiladi, siz umuman haqqingiz yo'q birovi hayotiga aralashishga. Qachondir kimidir ketini kovlab yurgan insonlaringizni menga hozir primer qilib ko'rsatyapsizmi? Mani qanaqadir nomusimga tegib, mani kimlargadir chiqarib qo'yasiz, kechirib qo'yasiz. Boshqa joyga tushdingiz. Osmondan olib eshitgan gaplaringizni gapirmang. Men ham juda ham ko'p narsani bilaman. Bilishimni bilib qo'ying. Mani sizga o'xshab, meni podyezlarimga kimdir meni haqoratlab, fohisha yoki nimadir deb yozib ketmagan, tushundingizmi? Sizning podyezingizga 3 ta harfni yozib ketishgan. Shamol bo'lmasa daraxt uchi qimillamaydi, hurmatli Sardor aka. Demak, nimadir borki, shunaqa yozib ketishgan. Men sizni hurmat qilmay qo'yganim sababi ham shu. Chunki siz xotinlardan battarsiz. Xotinlardan battar shallaqsiz. Hamma bilan olishasiz, nimagadir nimadirsini kovlaysiz. Sizga kim qo'yibdi kovlashni? Odamni kovlash kerak, siz emas, tushundingizmi? Qachonlardir Yulduz Usmonovani ham yopiq taqdimotida ishtirok etganman, yig'lab chiqqanman o'zimni dardimni aytib. O'sha yopiq taqdimotlarini o'tkazib, Yulduz opa yaxshi bo'lib yurgan payti, Yulduz opa bilan yaxshi bo'lib yurgan paytingiz hamma yaxshi edi. Yulduz opa bilan ham urushdingiz-ku, to'g'rimi, oxir-oqibat. Ko'plab kerak emas narsalarni aytdingiz. Vaholanki, o'sha inson sizni jurnalistlar ichida bitta sizni tan olardi, vaholanki o'sha insonni siz yaxshi ko'rib hurmat qilardingiz. Xo'p, men shunchalik yomon ekanman. Qachonlardir loyihalaringizda, faxrli insonlarda yoki boshqa loyihalaringizda qatnashganimda Luiza yaxshi edi-ku, to'g'rimi? Endi yomon bo'lib qoldimmi? Ozoda Nursaidovani proyektida eslolmayman, bir bola ovoz proyektida siz menga sinim boshlovchilik qilib bergin, olib borib bergin shu loyihani deb bir og'iz aytganingizda men yo'q deganmanmi yoki sizdan pul so'raganmanmi yoki nimadir deganmanmi? Shuncha loyihalaringizda qatnashganman. O'sha paytda Luiza yaxshi edi, endi yomon bo'lib qoldimmi?
Siz yozayotgan gaplaringizni o'qib ko'ring, nima deb yozasiz, kimga aytasiz bu gaplarni? Mani fohishaga chiqarib qo'yibsiz. U kimidir unisidan bunisini tegiyapti. Siz mani sham ushab kimidir tegidan tortib olganmisiz? Men Xudoga shukr o'zimni peshona terim bilan hamma narsaga erishganman. Kim siz bilasiz bu narsani, tushunarlimi? Siz menga boshqa aktrisalarni premier qilib ko'rsatmang. Agar premier qilib ko'rsatadigan bo'lsa, aytingchi menga, siz aqllisiz, qalamingiz o'tkirku, aytingchi menga, xo'p, qaysi bir mana aytgan, aytib o'tgan, mana yozib o'tgan aktrisalaringizning o'zini shaxsiy fondi bor. Qaysi bir odamlarga yordam ko'rsatadi? Hammasi o'zining cho'ntagiga ura. O'zidan ortib nimadir xalqqa beradimi? Biron bitta insonga beradimi? O'zining shaxsiy fondi bormi? Aytingchi menga. Mani Xudoga shukr, mana o'zimni shaxsiy fondim bor. Qachonlardir men akam deb hisoblagan sayyotni faxrli inson loyihasidan ilhomlanib shu fondni ochganman. Aytingchi, qaysi bir aktrisani fondi bor? Sanab o'tganlaringiz. Sanab o'tganlaringiz ichida ular xalqqa yaxshi ko'rinishi mumkin, anu spa kiyinib, hamma ularni yaxshi deb o'ylashi mumkin. Ularni ham o'ziga yarasha tarixi bor. Men kimnidir yomonlash niyatimi yo'q. Siz menga premier qilib ko'rsatmang ularni. Siz o'zingiz premier emassiz odamdagi. Men sizga o'xshab nima dedim? Xo'p, mayli, men shunchalik yomon ekanman. Xo'p, mayli, men shunchalik siz uchun hech kim emas ekanman. Nima uchun siz meni mana telekanalga kirdingiz 1.5 yilmi, 2 yil, bilmayman qancha bo'ldi, Milliy TV'ga kirdingiz. Nima uchun sizni yordamchilaringiz meni shuncha paytdan beri qancha loyihalarga chaqirdi? Men hech kim emasman siz uchun. Я же никто. Зачем вы хотели позвать меня? Зачем? Nimaga chaqirmoqchi bo'ldingiz? Demak, sizni loyihalaringiz siz menga zo'r ekansiz, deydi, to'g'rimi? Qancha atkaz berdim? Nima uchun atkaz berdim deb o'ylaysiz? Chunki men ayollarni latta putasini, orqasini, ketini, hayotini absurdatsiya qiladigan, ketini kovlaydigan chala erkaklarni ko'rsatuviga bormayman. Shuni bilib qo'ying. Men shunchalik yomon ekanman, siz ham o'zingizga yarasha tarixingiz bor. Eshitganmiz, yosh-yosh chiroyli bolalarni sochlarini anaqa nima deydi, ushab, o'ynab, yelkalarini uqalab qo'yganlaringiz. Siz avvalcha menga gapirishdan oldin manerangizni yo'qoting. Ayollarga o'xshab gapirishingizni yo'qoting. Voy, omila mana. Voy, maska. Voy, yuzimni omin, maska. Atmetka qilib qo'ying. Atmetka qildingizmi? Siz manerangizni yo'qoting. Erkak bo'ling. Erkak bundoq haqiqiy erkak gapirsa menga doy yarashadi. O'shandan keyin bundoq voy desam bo'ladi. Manerangizni yo'qoting. Ayol bo'lmang. Ayollarni ketini kovlamang. Erkaksiz-u, to'g'rimi? Dostoinstvingiz bor-ku, ko'tarib yuribsiz-ku. Keyin mana orqamga paralon chorsidan paralon olib kiyadi debsiz. Siz nima guvoh bo'ldingizmi? Siz o'zi bitta savol beraman. Siz qattan bilasiz paralon olib kiyganimni. Siz hattoki shu darajada xotinsizki, siz o'sha qattiq sotilishini bilasiz. Normalni erkak unaqa narsalar qatta sotilishini bilmaydi, lekin siz bilasiz. Va orqamga keladigan bo'lsangiz, men isbotlab beraman o'zimni keligini. Keling, isbotlab beraman. Siz menga o'xshagansiz-ku. Men sizni to'g'risi haqorat deb qabul qilasizmi, boshqami? Siz menga shuncha haqorat yozdingiz, men qabul qildim. Endi siz ham qabul qiling. Men sizni xotin deb qabul qilaman. Keling, men sizdan uyalmayman. Xohlasangiz ushab ko'ring. Xohlasangiz ekspertiza qildiramiz. Qilib ko'ramizmi ekspertiza? O'tkir qalamingiz Instagramdan sherligingiz yordam bera olmaydi. Peshoningizga javobini yopishtirib qo'yaman o'zimni keligini. Peshoningizga emas, o'sha achchiq tillaringizga, sassiq tillaringizga yopishtirib qo'yaman. Xohlaysizmi? Siz hali menga shuncha haqorat, meni shaxsimga, meni nomusimga tegadigan publichni oskarbleniyingiz uchun kerak bo'lsa, tegishli joyda siz javob berasiz. Isbotingiz bilan. Qo'lingizda, tushundingizmi, isbotingiz bo'lsa agar. Nikto deysiz. Siz niktosiz. Mandan nima, sandan nima qoladi deb, sizdan nima qoladi? Sizdan faqat faxrli inson bor. Faxrli inson loyihasi bor sizdan. O'zingiz lichnis bo'lib qolmaysiz. Uchta harf bo'lib qolasiz hamma uchun. Siz uchta harfsiz. Men uchun ham. O'sha mani ketdimmi?
Orqammi? Sizsiz. Siz shunaqasiz. Tushunarlimi? O'ylaymanki, sizga bu video mandan nima dedi? Yangi yilga ajoyib sovg'a bo'ladi deb o'ylayman. Hozir nimadir qoldirib o'tib ketgan bo'lsam, men sizga yana uточнять qilib o'taman. Sekin-sekin. Ay. Ayollar mavzusi kerakmidi senga? Mana endi haqiqatdan ham oldibsiz. Ayollar mavzusini siz oldin ham olib chiqqansiz. Bu siz menga yozgan mana shu gaplaringiz mana shu narsaga isbot. Men bilan olishganingiz isbot. Ayollarni mavzusiga siz har doim to'xtalgansiz. Bu mavzu sizga juda yaqin. Siz o'zingiz shunaqasiz shu. Shuning uchun unutmagin ey o'sha sayyotman. Siz men uchun o'sha sayyotmassiz. Shaxsan men uchun. Qisib yurgan debsiz. Qisib yura olmayman. Men ham juda ham ko'p narsani bilaman siz haqingizda. Tushunarlimi? Juda ham ko'p narsani bilaman. Xolasiz isboti bilan. O'sha sochlarinimda chiroyli sizga yoqadi-ku yosh chiroyli bo'lganimda sochlarini ushlab, o'ynab, yelkalarini uqalab o'tirgan bolalarni topingmi? Intervyu olingmi yoki bolalardan? Yoki o'sha yerda guvoh bo'lgan insonlarni topingmi? Nima qiling, intervyu olingmi, nima deb o'ylaysiz? Olib chiqingmi bu narsani? Siz shunchalik aqlli, qalami o'tkir sayyot ekansiz. Erkaklar bilan erkaklar aloqa qilishiga qanaqa qaraysiz, hurmatli Sardor aka? Qanaqa qaraysiz bu mavzuga? Sizni qalamingiz o'tkiru, bir fikr bildiring. Keyin qatorda oldi sizga o'xshaganlar turadi. Sizga o'xshaganlar va yoningizda o'zingizga o'xshaganlar bor-ku? Manernilar. O'shanaqalar turadi. Lekin sizni stajingiz уже oshib ketganda, уже siz menimcha negodniysiz. Tushunarlimi? Mani nomusimga tegadigan haqoratlarga kelsak, siz hali buning uchun yana qaytarib o'taman. Kerakli, tegishli joyda kerak bo'lsa javob berasiz. Tushunarlimi? Men sizga teganim yo'q, siz menga tegdingiz. Men sizga teganim sizni xotinligingizni, xotinlarning latta-puttasi bilan ishingiz qolgani, birovlarning ko'tini kovlaganingizni yuzingizga aytganim. Shu mani aybim. Siz san'atda nafaqat aktrisalarni sanab o'tibsiz. San'atkorlarni qanchasi bilan yomonsiz? Qanchasi bilan? Yaxshi bo'lgan, aka-uka, aka-singil bo'lib yurgan san'atkorlar bilan qanchasi bilan yomon bo'lib ketdingiz? Yulduz opam aytgandek, yo'q sizga. Yo'q sizga juda ham kerak. Shunaqa. Sanga va sanga o'xshaganlarni debsiz. Va yana yetib o'tibsiz bitta aktrisaga ham tegibsiz. Nima qilasiz hammaga tegib? Gap menga aytyapsizmi? Murojaatda menga primoy etavering. Aytib sizga yonlanma kiyov bilan soxta to'y. Yonlanma kiyov bilan soxta to'y qiladimi? Qilmaydimi? Sizga nima? Sizni pulingizga qivatdimi? Eblavat qivatdi. Siz erkaksiz, xotinlarning ishiga aralashmang. Всё-таки aqlli bo'psiz mana anu nima deydi? Kanalga mana kirib hamma narsani unutibsiz mana maqola yozib chiqarishlar. Nimaga yozib chiqardingiz menga? Men hech kimman. Если я никто, зачем вы написали? Nimaga? Men hech kimmasman-ku siz uchun. Shuncha yalindi anu yordamchilaringiz. Nima deydi? Ko'rsatuvga chaqiraman deb. Bordimi birontasiga? Borganim yo'q. Siz o'zingizni mana mensimagandek ko'rsatmang. Siz men uchun bir tiyinsiz, men siz uchun emas. Sizchi? Anu, nima deydi? Men shokdaman-da, men shuncha gapni yuzingizga aytoldim, siz qochib chiqib ketdingiz. Alisher ham bor edi. Nimaga ketib qoldingiz o'zingizdan o'zingiz? Turib ketib qoldingiz nervingiz chiqib. Odamni nimaga nervi chiqadi? Haqiqatni aytgandan keyin nervi chiqadi. Ketib qoldingiz. Nimaga aytmadingiz yuzimga? Hamma narsani. Shunaqa nomusimga tegadigan gaplarni aytganingizda yana ta'kidlab o'taman. Basharingizga aylantirib solardim, tushundingizmi? Nima qilardingiz? Nima qila olardingiz? Do manerniligingiz bilan kimga qilardingiz? Oy, Luisa, oy. Moskva yuz. Omin Ali, Omin Alisher, qo'ymang. Manerangizni yo'qoting.
Iltimos, xoma. Ani patte xotinlarga o'xshagan chochingizni oldirib tashlayapsiz yoki erkak bo'ling mundo. Biroq qomatini boshqasini gapirmasdan, mana sizga sizni qanaqadir menga dalillaringiz bo'lsa, bemalol predyavlyat qilasiz. Tegishli joyda. Kerak bo'lsa, men ham predyavlyat qilaman. Ekspertiza qilamiz. O'sha sassiq tillaringizga yopishtirib qo'yaman. Tanamni a'zosi, qaysidir a'zosi sizga tegayotgan a'zosi o'zimmi keligini. Siz o'sha a'zo deysiz. Siz o'sha a'zosiz o'zingiz. Tushunarlimi? Yangi yillarni yaxshi kutib oling. Hurmatli Sardor aka.